Tahririyatimizga yo'llanayotgan har bir murojaat doim e'tiborda. Yaqinda Qashqadaryo viloyati Qamashi tumanida yashovchi fuqaro Aziza Xoliyorovadan murojaat kelib tushdi. Muxbirimiz mazkur murojaatni sohaga aloqador mas'ullar ishtirokida joyiga borib, xolisona o'rganib, yechim izlab ko'rdi. Hozirgi lavhamiz shu xususda. Uz murojaatida fuqaro Aziza Xoliyorova va Qamashi tumani Safsantepa mahalli fuqarolar yig'ini Nogahon qishlog'ida yashashini, yolg'iz ona ekanligini, qaramog'ida keksa onasi va bir nafar farzandi borligini, tadbirkorlik qilish uchun 50 million so'm kredit olishda muammolarga duch kelayotgani, bundan tashqari Yakkabog' tumanidagi otchilik zavodiga ishga kirishda amaliy yordam so'ragan. Ijodiy guruhimiz bilan Qamashi tumani hokimligi mutasaddilari, tumandagi tijorat banklari rahbarlari bilan birgalikda murojaat yashaydigan manzilga bordik. Aziza Xoliyorova bilan yuzma-yuz suhbatlashildi. Murojaatchi o'z muammolarini aytdi. Mas'ullar takliflarini bildirib o'tishdi. Kreditga ehtiyojingiz bo'lsa, bemalol murojaat qilavering. Biz ajratamiz, uni ajratmaymiz deb turib, hakkas qilgan joyimiz yo'q. Kreditni masalan 14% kredit deyapsiz, uni foizini to'laymizmi, arendasini to'laymizmi? Qo'shni qizimiz oldida Qamashidan arendaga ano magazin ishlatdi 10%li, mana necha foizli kredit ekan. O'sha yana qaytib keldi. Arenda ham to'la olmadi, soliqini ham to'la olmadi. Biz qaysi birini qilaylik? Men masalan bir o'zim yolg'iz ona bo'lib turib, onamni, bolamni boqaman. Mana uyimda ahvoli, sharoitlari. Men bunda yer olganman tadbirkorlik qilish uchun. O'sha yerdan katta bir nimaydi, kompyuterxona, salon, sartaroshxona, navoiyxona, shunaqalarda yo'lga qo'yib, kambag'allikdan qutulish, yaxshi yashash maqsadim, yoshlarni buyur qo'llab-quvvatlash yili, men kabi yoshlarni qo'llab-quvvatlab, biz ham intilaylik. Otxonda ham oddiy ishda ishlayman. Oddiy ishda sal sog'ligimga ta'sir qiladi-da, sovuq. Keyin birinchi sektor rahbariga bordim, men daftarga kirgizishinglar, o'sha yoshlar daftariga deb. Mayli, kirgizamiz deb hujjatlarimni olib qolishdi-da, lekin kirgizmagan ekan. Bu keyin Alisher akadan so'rasam, yo'q, opa, sizga kirgizmagan. Agar kirgizsa, mayli, bir martalik yoshlarga berilayotgan moddiy yordamlardan beramiz, lekin siz kirgizmagan. Men bitta ayol boshim bilan qaysini qilyapman. Bu moddiy yordam masalasi bo'yicha 2020 yil noyabr oyidan boshlab bolalarga nafaqa tuman pensiya jamg'armasiga o'tib ketgan. Hozir bizlar hech qanaqa moddiy yordam qilish imkoniyatlarimiz yo'q, vakolatlarimiz ham yo'q. Faqat biz hujjat qabul qilamiz, pensiya jamg'armasiga o'barib beramiz. Nafaqa tayinlash, rad etish uradi kafolat. Ularning vakolatida. Hozir hech qanday iloji yo'q. Ularga moddiy yordam berish uchun Vazirlar Mahkamasining 2019 yil 15 mayda 262 qaror chiqqan. O'sha qarorda aytayaptiki, agar fuqarolardan uy ta'mirlash yoki moddiy yordam so'ragan ularni murojaatlarini yuridik jismoniy shaxslardan ixtiyoriy yig'ilgan mablag'larni maqsadli to'g'ri foydalanish hisobidan qoplab berish mumkin degan Vazirlar Mahkamasi 262 qarori bor. Uning uchun bizlarda bir aylanib yursak-da, bir homiylar topsak, homiylar yig'ilgan mablag' hisobidan uni o'zimizning komissiyalarimizni ko'rib chiqib, masalan, murojaat qiluvchilar ko'pda. Shuni qaysi biriga zarurroq bo'lsa, o'shani qilib bersak bo'ladi. Hozir mana bitta bizda birinchi guruh nogironimiz bor, Hasan va Maryamov. Ortopedik kasallik. Hozir mana 95 million so'mga bitta noldan uyqu beryapmiz. Albatta, har bir muammoga yechim topishda belgilangan qonun normalariga amal qilinadi va shunga mos ko'rsatmalar beriladi. Ijrosi ta'minlanadi. Yoshlar daftariga kirish o'zining kriteriyalari bor. Birinchi kriteriyasi ishsiz yoshlar. Birinchi kriteriyasi. Ikkinchisi ijtimoiy, iqtisodiy, huquqiy yordamga muhtoj yoshlar. Uchinchisi kasb hunarga o'qishga qiziqishi bor yoshlar. Mana shu kriteriyadagi yoshlar kiradi yoshlar daftariga. Yoshlar daftariga kiritilgandan keyin ham, misol uchun, siz aytayotgan talablar yoshlar daftari talabiga javob bermaysiz. Masha quduq qozi beringlar, artizan quduq. Bolamga televizor olib beringlar degan talablaringiz yoshlar daftarini mablag'larni ajratishga to'g'ri kelmaydi. Endi siz mana shu 9 ta yo'nalishdan qaysi biriga to'g'ri kelasiz, o'zingiz tanlang. To'g'ri kelmaysiz, chunki sizni xo'jayiningiz bor. Birga yashaysiz. Chunki hali 6 yildan beri yashamaysiz. Lekin o'shaning hali ham nimasidasiz. Ajrim xati yo'q, to'g'rimi? Topib berishga murojaat qilgan prokuraturaga. Ajrim. Keyin bizada ayollar daftariga 31 yoshdan yuqori yoshdagilarni oladi. Endi siz to'g'ri ishlaysiz, to'g'rimi? Ishlaysiz. Endi uy joy, boya uy joy deyapsiz. Uy joyga mana bu ayollar kiritilgan faqat birinchi guruh nogironligi bo'lgan ayollarga uy joyini ta'mirlab berish o'sha
президент қарарда, икінші қарарда белгілеп берілген бізді. Депутатлар көріп шықады, махалла ақсақаллары көріп шықады. Көріп шықайапты, зор көріп шықайапты. Ошыларды кейін тәклифі білін, о дәфтерге кіріттілерді. Бұл дәфтер кіріттің дейді, яғни, бұл кіріттмесеңіз. 10 миллион сом пұл мағдан қарыз кіріттмесеңіз. Ойлығымнан төлеймізді. Екі бағдан қарыз алдыңыз ма? Yardım kıyken de ola. Yedikçe bağdamız, hakemler, okumlar, yardım kılıyor. Yok, işçi özcek. İşçi özcek. Şakıdan şulap başlıyor. Ya, işkakıdan şulap kalıp, şimdi kılıp yardım kısa bulmuyor ki. Poizli de, poizli de.